Farzandlar bilan eng tez til topish yo'li bu ulardan maslahat so'rash. Men buni juda ko'p marta o'zim farzandlarim bilan qilib ko'rganman. Ya'ni siz farzandingizdan maslahat so'rayotganingizda siz unga uydagi, oiladagi, sizning hayotingizdagi maqomini ko'rsatgan bo'lasiz. Bu bolangiz bilan munosabat o'rnatish uchun eng zo'r yo'l, eng birinchi qadam. Va bolangiz tushunadi maslahat so'rashdagida qancha sizning mehringiz yotganligini. Siz bilan anjonlik amaliyotchi psixolog Zulfinor Qodirova. Siz boladan maslahat so'raganingizda birinchidan siz uni hurmat qilgan bo'lasiz. Siz unga o'zingiz bilan teng mavqega loyiq inson bilan gaplashayotganingizni ko'rsatasiz. Siz unga bu oilada uni ovoz huquqi borligini ko'rsatgan bo'lasiz. Siz unga maslahat so'rashlik bilan uni ham o'zini fikri borligini ko'rsatgan bo'lasiz. Siz bu bilan uni o'ziga ishonchini oshirasiz. Oddiy maslahat so'rashlik bilan siz o'rtingizdagi aloqancha devorda ertvorgan bo'lasiz. Va hozirgi aytganlarim har biri sizni bolangizda yetuk shaxs bo'lish uchun, o'ziga hurmat bilan qarovchi shaxs bo'lish uchun eng asosiy poydevorni qurgan bo'lasiz. Demak, maslahat so'rashni boshlang har bir ishda, har bir narsada.